stomatologiyalarni aylanib, ularda muammolarni aniqlab, inkora dorisi amaliy yordam berish uchun yuboramiz. Mana shu keldinglar, muolajam oldinglar, qanaqa takliflaringiz, e'tirozlaringiz, o'tganda yaxshi qilishim fikrlaringiz bo'lsa, bemalol bayon qilishingiz mumkin. Maqsadimiz shu, amaliy yordam ko'rish. Yildan beri shu Uchtepa tumanida faoliyat yuritib kelyapmiz. Bemorlarga tibbiy xizmat, stomatologiya yordamini ko'rsatib kelyapmiz. Mana bugun tuman prokuraturasi, tuman hokimligi, SES xodimlari tomonidan komissiya a'zolari kelib bizga tekshiruv o'tkazishdi. Kerakli tavsiyalarni berishdi, kamchiliklarni bartaraf qilishga tushuntirishga berishdi.